pulini вообще arzonatingiz qanchaga beramandingiz? 2200. 2200 naqd beramiz. Kelishtiribchi. Kelishtirib ham beraveramiz 2300 dollardan. Yurmagan Damas so'ragan obunachilarimizga maxsus bo'ladi 2013 yildan beri 2020 yilgacha chang bosib bir joyda yotgan avtomashina. Obunachilar, avtolar, obunachilar. Avtolar zo'r. Zo'r. Gap yo'q. Videolar zerikish bo'lmadimi aka? Zo'r, zo'r. Assalomu alaykum. İkinci kısmı burada. Birinci kısımda kuşatmakan avtomaşina narxlarini ikinci kısımda sizni havolangizga taqdim etamiz. Lacetti Gentra Cobalt avtomaşinasidan qolib versa, Damas so'ragan obunachilarimiz uchun vobshe yurmagan. 7 yil saqlangan Damas avtomaşinasini ham havolangizga taqdim etamiz. Qanday saqlangan esa bizga qorong'u videorolik davomida o'zingiz so'ragan avtomaşina narxlarini qolib versa, Nexia 2 narxlarini havolangizga taqdim etamiz. Hyundai, Volkswagen o'sha yana marka so'ragan obunachilarimiz bo'ldi. Video davomida buni ham ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Har doimgidek, podpiskada turgan akalarimizga, barchangizga kattakon rahmat aytaman. Bugungi video rolikni boshlayman. Tayyormisiz? Undan bo'lsa biz video rolikni boshladik. Nima uchun sovsavo? Nima uchun hamma yerda sovsavo? Aziz yurtdoshlar, agarda siz aytilgan vaqt ichida sovsavodan foyda ko'rmagan bo'lsangiz, simirmagan bo'lsangiz, ozmagan bo'lsangiz, sovsavolingiz umuman chiqmagan bo'lsa, qolaversa vitiligo pisaras kasalliklaridan vobshe foyda ko'rmagan bo'lsangiz, endi sovsavo sizni pulingizni qaytarib beradi. Qolaversa sovsavo.com internet markazining Moskva Sankt-Peterburgdagi ofislariga borib turib, ishonch hosil qilishingiz mumkin. Hurmatli obunachilar, agarda siz avtolar kanallardan ko'rib telefon qiling desangiz, narxlardan 20 ta berishadi. Hoziroq telefon qiling, hamma skidkaga ega bo'ling. Hurmatli obunachilar, 1998 yilda ishlab chiqarilgan Nexia so'ragan akalarimizga sariq ovalardan ko'rsatinglar aka. Tayyor litsenziyalari tayyor. Tayyor litsenziyalari bor, non topadi aka, xudo xolisi. Pulini vobshe arzonatdingiz, qanchaga beramandingiz? 2200 naqdga beramiz. Kelishtiribchi. Kelishtirib ham beraveramiz 2300 dollardan. Mana aka, o'sha Nexia bir so'ragan akalarimizga bor, yo'q 2300 dollar kelishaveramiz. 2000 ga ham beraveramiz, aka. Yo'q. Ha, akancha aytilgan narxa bu. Bo'ldi. Aka shunday orqasini ochib qo'yinchi. Kraska qanaqa bo'lgan aka? Kaltay palti. Yo'q, taylari butun mashina. Taylari butun, ha? 20-30% narsa bo'lgan, ha? Kaltay. Xo'p, gaz balonlarimiz chaki. Metan gaz 100 litrlik. Zapas balonlari yo'q, lekin chirigan joyi yo'q ekan, aka. Yo'q. 2300 lik mashinani mana aka ko'rsin bir. Tikoni puliga berib olamiz. Tikoni puliga berib olamiz. Gap yo'q aka. Omma o'ldirdingiz aka. Nexia. O'ligi ham Nexia yo'q. O'ligi ham Nexia. Vash chiroyli so'zlar bo'ldi. Yo'llab qo'lish kerak. Xo'p, balonlarimiz ham mana aka yangi ekan aka. Yangi balonlar. Xo'p bo'ldi. Salonlar ham chexollar yangi. Salonlar ham chexollargacha kiygizilgan. Oyoq tagilarini qilib poyliklar tashlangan. Qo'pol qilayotganda aka bulib-bulib solsang tikondan ikkita beradi. Xo'p, 177 ming yurgan. Aka bu qaytarilmaganmi? Yo'q. Qaytarilmagan, ha? Endi puliga yarasha obunachi. O'zingni ko'rishingiz mumkin. Ye? Telefon qilasan? Zo'r ekan bu. Isming nima, oshna? Aytib qo'yatingni. Agar nimadan qo'rqyapsan? Gap yo'q. Xo'p, sizni ochib qo'ying aka. Ozodbek Nazarbekov. Bitta jigi-jigi nati berish aka. Ye. Nima qo'rqsa? Qo'rqma. Qo'rqma. Xo'p. Aka shunday ochib qo'yinchi. Jigi-jigi nati berganingizda hozir chiqazib olgan bo'lardim.
Xo'p, so'ng tramvaylar. Tramvaylar. Aha, rasxatlaricha aka? Rasxatlari вообще 300-350 km yuradi bitta bayt. Ana bo'lmasa, bu suv tekin desa ham bo'lar ekan-ku. 20 minglik quyib turib 200 km yuradi. Va, gap yo'q aka, telefon qilishadi. Gazlarimizgacha bor, gidravlika narsasi yo'q, prostoy variant. Xo'p, bo'ldi aka, yop qo'yavering aka. Bo'ldi. Xullas, obunachilar akalar, mashina shu, qiziqqanlar bo'lsa, telefon raqamini olib ko'rsatib qo'yamiz. Aytoring aka. 99 kodi bilan. 789. 789. 3374. 3374. Ismingiz nima edi? Abdulos. Abdulos akaga telefon qilaveramiz. Kelishaveramiz narxidan. Xo'p, Nexia bir avtomobilni yilin ichida aka 2006-yilda ishlab chiqarilganidan so'ragan obunachilarimizga stanov rangidan maxsus ko'rsatib o'tamiz. Pulini qancha dedingiz aka? 4000 deyapti. 4000 dollar kelishtirib beriladi. Bozorda baho qilishdimi? 3800 ga bermadingizmi aka? Bitta gapiraman aka. 39 ga beramizmi? 39 ga beraman. Beraveramiz. Laziz ishini urdik aka, o'sha 38 ga deganingizga 336 nomerlar bilan bildilar. Aka, buni kraskalari qanaqa deylik? O'tiring xola, bundoq qilib turaman. Nechta voy kraskasi bor deylik? 2 lilada bor. Xo'p, mana shu kirlovsda? Ozgina petnosi bor. Aha. Mana eshikda ozgina chizilganiga kraska qilingan. Bitta eshigida ozgina chizilganiga kraska qilingan. Xo'p, qolgan tomoni toza. Bo'ldi. O'zingiz nomingiz nima aka bu? Dokumentdan muammo bo'lmaydi. Xo'p, motorlari 1.5 motor. Gaz bor aka. Gidravlikamiz bor. Konditsioner yo'q. Akkumulyatorlar yaxshi. Anaqa joylarni bir ko'rsatib qo'yay akalar. 2006-yil ekan aka. Balonlarimiz yumshoq balondan. 15 balon, 15 diska. Yumshoq balondan aka. Xo'p, ichki salonlarning ko'rinishi prostoy salon, oyoq tagiga har doimgidek lelon qilib poyliklar tashlangan. Sedanlarga esa chexolda kiygizilgan. Mexanik korobka, meda tizimlari sop olib tashlangan, manaqa pioner magnitofonni zo'rdan qo'yib qo'yilgan. 331 ming o'zini yurgani aka bu? 331 ming o'zini yurgani? Qaytarib qo'ymaganmiz aka. Xo'p bo'ldi. Orqa oynali taj tonirovka qilingan. Temir gazimiz 100 talikmi? 100 talik. Zapaska balonlari bor, asosiy maqsad mana chokini ringidan chiqarib qo'yish aka. Bitta. Bo'ldi. Telefon raqamingizni aytaveringiz aka. 91lik. 91lik. 288. 288. 96. 96.88. Ismingiz nima edi aka? Azizbek aka. Abish akaga telefon qilib kelishaverasizlar, gap yo'q aka. Variantingiz aka? Variantga pul zarur. Pul zarur, narxni beramiz. Xo'p, telefon qilamiz, kelishaveramiz narxidan. Xo'p, 2019-yilda ishlab chiqarilgan Spark so'ragan obunachilarimizga ko'rsatamiz. Puli ham juda arzondan ekan. Pulni qancha deysiz boshliq? 6200 ga kelishtirib yoramiz. Xo'p bo'ldi, charchamang. Baho qilishdim aka, xo'p? Nechta pul berishdi aka? Aytaveray chiqqan, bekitmasan. O'yla, o'yla. 2019-yilda Spark 5700 ga mashina bozorida baho qilishdi, bermadingiz. Mo'njal qanaqa aka? 6000 ga. 6000 ga beramiz. Xo'p, telefon qilamiz, o'zimiz kelishaveramiz narxni o'zidan. Ikkinchi pozitsiya i abisovkalari, katta abisovkadan qo'lgan, o'zingiz nomingizda generalni qilib beraveramiz. Tamom. Ha, polapon shunday kapotni ochib qo'ying. Muhammadziyo unda. Ha, bo'ldi, bo'ldi, Muhammadziyo, uzr. Polapon xafa bo'lib qo'yaptilar. Mana bugun biz Andijon mashina bozoridamiz aka. Men o'zimni tug'ilgan kunimga tabriklayman. Aka, bizni tabriklaymiz siz tug'ilgan kuningiz bilan. Xo'p, motorlarni ko'rib turibsizlar, katta motordan gaz o'rnatilgan mashinaga gidravlika, konditsioner, ABS hammasi shu yerda. Akkumulyatorlar yaxshi. Ey, ey. Ha? Hali ham polapon olib ketdi odam. Iye, xafa bo'ladi. Voy. Amazigar pult i shunkala qilinmagan ichki salonlarning ko'rinishi ikkinchi paysidagi Spark avtomashinasi. Super salon oyoqdagi pulik qilinmagan bor, mana ko'rib turamiz. Xo'p, chexollar lekin aka udardan qamabsiz. Xo'p, meditsimlar ham o'ziniki. 7557 km yurgan.
Bunu bankta pulu var dediniz mi? Faizsiz. 5 yıllık. Kaç yıllık dediniz? 2 yıllık. 2 yıllık. 2 yıllık. 5 ay to'langan. 1 million 350 ming to'lang. 19 oy qolgan. Ha bo'ldi. Obesangizni beraman. Obesanmi? Ha, orqani 100% tonirovka qilingan. Senga boshqacha stavlanamiz, polapon. Temir gazimiz 65 talik. Hammasi chotki. Telefon qilsa boshliq kelishtirib yuboramiz narxida. Bo'ldi aka. Raqamingiz 99 kodi bilan. 515 0240. Ismingiz nima edi? Umidjon akaga telefon qilamiz, kelishib yuboramiz. Variantchi, varianti bor o'zida. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Hurmatli obunachilar, Andijon avtomashina bozoridan yurmagan Damas so'ragan obunachilarimizga maxsus bo'ladi 2013 yildan beri 2020 yilgacha chang bosib bir joyda yotgan avtomashina. Qiziqqan insonlar bo'lsa, hozir egalaridan maxsus ko'rsatamiz. 2013 yilda ishlab chiqilgan, kraskalari toza, pulini qancha atdingiz buni? 7000 dollar kelishtirib berilaveradi. Ana bo'lmasam 7000 dollar kelishtirib olamiz. Bo'g'i gazi yo'q, benzinda yurgan. Kira qilinmagan. Mana ko'rib turishdi o'zi avtomashinani. Aka nech pul baho berish shunga? Nech pul baho qilishdi? Nech pul berishdi deyman? 6000 tepasi berishdi. 6000 tepasida berishdi bermadingizmi? Mundalaganingiz bor. A siz o'shani yozib qo'yingiz. Bunday kabi bor, endi bu ishlar. Jitcha kelishtiraveramiz. Ha, bo'ldi. Mana bo'lmasa. Mana avtomashinani uzoqdan ko'rinishlari. Balonlar ham hammasi radnoy salon bo'yicha. Salonlari ko'rib turibmiz. O'zingiz o'zgacha holda. Haligacha mana mashinani ichidan hidlari kelyapti. 467 km yurgan o'zini radnoyi. Hoppa. Gaz pas o'rnatmaganmiz avtomashinaga. Shunday ko'rsatib qo'ysak, mana ekan. Qulupnikina? Qulup ekan-a? Bo'ldi. Yon boshdan ham oling, zapaskalari ham tushmagan ekan. Yon boshdan ham olinglarmi, aka? Xo'p, mana ekan, zapas bog'lagacha vobshe ham tushmagan avtomashina. Juda chiroyli holatda hozirgacha saqlangan. Xo'jayin, telefon raqamingizni ataringchi. Ha, orqamizdamiz. Telefon raqamingizni ataring, endi telefon qilasiz. 99 kodi bilan. 921 7309. 7309. Telefon qilamiz. Naqd varianti? Naqd. Naqd. Ismingiz nima edi aka? Bahromjon. Bahromjon akaga telefon qilib kelishimiz mumkin bo'ladi. Hurmatli obunachilar, mana Andijon avtomashina bozorida obunachilarimiz bilan, akalarimiz bilan ko'rishib qoldik. Ko'rsatib qo'yamiz. Bo'linglar, avtolar, obunachilar. Avtolar zo'r. Zo'r. Gapmi yo'q. Videolar zerikishib bo'lmaydimi aka? Zo'r, zo'r. Xo'p. Qanaqa mashinalardan ko'proq bo'lsa aka, mana obunachimiz ekansiz, mana obunachi qatorida sizga pul hisobga olamizda. Shu mashinadan ko'proq ko'rsatamiz aka. Yonqadan hozir mana Spark yaxshi, Spark arzon bo'lyapti. Bugun qancha bozorga qaraganda bugun nisbatan narxlar ancha arzon bo'lyapti. Bugungi bozor. Bugun videoni ko'ringlar, zo'r bo'ladi, avtolam. Gap yo'q. Rahmat aka, tanchangiz sog' bo'lsin. Gap yo'q. Aka bunday ketdingiz. Videoga chiqaring, gap yo'q. Har kuni ko'ramiz. Rahmat. Sizlarga senga salom aytaman. Sizlarga salom hammaga. Gap yo'q. Bahodir aka, hammaga salom. Ukamiz bilan doim sizni YouTube'da ko'ramiz. Rahmat aka, tanchangiz. Xo'p, hurmatli obunachilar, xuddi shunaqasidan so'ragan kil avtomobilini o'sha passajirnikidan so'ragan obunachilarimiz bordi. Talablaringiz uchun mana aka maxsus ko'rsatib o'tamiz. 2006-yilda ishlab chiqarilgan, kraskalari toza deyishdi. Pulini 25 ming dollar aytishdi, kelishtirib berishdi. 8ta mestalik o'sha passajirnisi bu. Hurmatli obunachilar, lekin o'sha kilni ham вообще dodasi ekan. Chiroyli ekan aka. Chiroyli. Aka nechi pul baho qilishdi buni? Internetga 27 mi aka? Hazillashdi bo'ldi. Assalomu alaykum, xo'ja, charchama. Sog'lar yaxshimi? Kechirasiz. Shunaqasidan so'ragan edim, bir ko'rsatib qo'yaylik. Yaxshi, yaxshi. Xo'p, oldi obisovkalari, zavodskoy motorlarni hozir ko'rsataman. Qani, shu yerda edi. Bismillah. Ye. Minato otomobilni motorlarni ko'rib turibsizlar, katta motordan hurmatli obunachilar, gidravlika, konditsioner, ABS, mana bu yerda hammasi
bu hali gaz o'rnatilmagan ekan aka, salatda dedingiz a? Qancha rasot qilyapti yuzga? 14 ta. 14 ta. Xo'p. Sakayskalar ham hammasi sakays zavodskoy. O'naylarimiz o'zi zavodskoy aka. Tanirovkasini aytaman. Tanirovkalar hammasi zavodskoy. Xo'p, mana ichki savollarni ko'rishingiz mumkin, juda ham. 24 ekan aka. 03imiz bor. Oyoqdagi anaqa chimni ko'ylaklardan tashlangan avtomat korobka barlari ham вообще zo'r. Militsiyalar hammasi o'ziniki, bu yerda ko'rib turgan bo'lishingiz kerak. Yurganda bir sizlarga qancha ekin? Qancha yurgan aka bu? 125. 125 ming yurgan. Tevasida mana ekan yuk solish uchun bagaji bor maxsus. Bagajlarimiz ham zo'rlar. Xo'p, bu yerda ikkita o'rindiq, 3ta, 8talik jami. Qani buni bir yopish. Qayer knopkasi bormi? Ha, bu yerda o'zi knopkamiz bor ekan. Bo'ldi. Baho qilishdim aka buni? Hech birga chiqdi. 18-18.5 ga berilmadi-a? Xo'p, telefon qilsa kelishtiraveramiz. Telefon raqamingizni aytaveringchi aka. 97 kodi bilan 508 0005 telefon qilsa kelishaveramiz. Variant kelsa kel. Yo'q. Variant kelmaymiz naqqa. Xo'p. Xo'p, hurmatli obunachilar, Gentra so'ragan obunachilarimiz bo'ladigan bo'lsa, oq rangdagini sizlarga maxsus ko'rsatib o'taylik. Yili necha edi boshliq? 2018 19 16 ana bo'lmasam 2016 yilda ishlab chiqarilgan kraskasichi bitta karnizda kraskasi qolgan tomonlar toza yarimida bog'lashgan karnizni yarim joyda xo bo'ldi pulichi 8600 dollardan kelishtirib berilaveradi xo qiziqqan insonlar bo'lsa telefon qilamiz kelishaveramiz kapitini shuni ochib qo'yinchaki Qani bismillohir rahmonir rahim. Xo'p, motorlari, gaz o'rnatmaganmiz avtomashinaga. Gidravlika, ABS yo'q, konditsioner yo'q. Akkumulyatorlari hammasi yaxshi. Bo'ldi. Yopib qo'yay aka, shu o'tirmay keyin. Mana. Xo'p, balolarimiz hammasi yaxshi. O'jang yurgani qancha edi buni? 63 ming yurgan, 856 euro kan 5 konditsionerli. 5 konditsionerli. Xo'p, ko'rdik u yerdan. Orqonanda tanovka qilingan. Benzin yurgan avtomashina, hurmatli obunachilar. Mana ekan, zapas bo'lmalarimiz tushmagan, choklari hammasi вообще shikolad holatda. Boshliq telefon raqamingizni aytaring endi. 94lik 407 7770 dedilarmi? Xo'p, telefon qilamiz, kelishaveramiz, telefon qilishadi. Xo'p, bo'ldi aka. Xo'p, 2012 yilda ishlab chiqarilgan Spark avtomashinasidan so'ragan obunachilarimizga stalno rangidan ham bir ko'rsatib o'taylik. 2012 dedik aka. Xo'p, bo'ldi. Buni pulini qancha aytasizlar? 58 ham bo'ldi. 58 kelishtirib beraveramiz. Dollarda, millionda emas. Xo'p, baho qilishdim aka buni. Necha pul berishdi shunga? 53. 53ga bermadingiz. Bitta tagarlik qilamiz. 50 dollar emas, 100 dollar beramiz. 54 taga. Ketdimi? Yo'q. Aka. Yuraverdim ustiga. Qo'shishadimi? Bersangiz telefon qilasiz aka. Xo'p, balolarimiz yumshoq bo'lgan ekan aka. Pozitsiyasi necha kim aka? 3. 3-chi pozitsiya. Xo'p, bo'ldi. O'zingiz nomingizda aka? 560 nomeri bilan generalni qilib beraveramiz. Motorlarni hozir ko'rsataman. Qani Bismillahir Rahmanir Rahim. Xo'p, motorlarni ko'rib turibsizlar. 16 klapan, 1.5 motor, gaz o'rnatganmiz, konditsioner, gidravlika, ABS va akkumulyatorlari hammasi yaxshi. 160 ming yurgan dedingizmi? 160 ming yurgan. Ichki salonning ko'rinishi oyoqdagi lelon qilib poyga tashlangan.
o'ynat ko'targ'ichlarimiz elektronika, spark o'zining chexollari. Xo'p, mexanik korobka, audio sistema, meditsinlari o'ziniki. Yurganiga 160 mingmi, 160 ming dedik-a? 165 ta. 65 ta temir gaz. Buferda bunday petnos bor ekan aka. Xo'p. 65 ta temir gaz, zapas bolalari ham, o, mana ekan. Bor. Damkrat kluch hammasi joyida. Telefon qilsa, murosa qilib, yo'lda qilib kelishtirib beraveramiz. Beramiz. Bo'ldi aka, telefon raqamingiz 93 kodi bilan. 706 0903. Ismingiz nima edi? Ilyos. Ilyos bek akaga telefon qilamiz. Aka, buni variantichi? Naftga. Arzonroq qilib beramiz. Xo'p, bo'ldi. Telefon qilasizlar, kelishaverasizlar. Xo'p, hurmatli obunachilar, azmon bu ora chorada tikochilardan ham ko'rsatib o'ringdagi akalarimizga maxsus bo'ladi. 2003 dedingmi aka? 2003-yilda ishlatib qilingan kraskasi. Mana shu ishigida kraskasi bor. Boshqa joylarda aka? Boshqa yo'g'i butun, ha? Xo'p, bo'ldi. Buni pulini qancha to'sasiz aka? 3000 kam bo'ldi. 3000 kam bor. Ya, sotadiganingiz aytganki, tezroq sotamiz-da. 24 ga bermadi. 24 ga bermadingiz. Bugungi bozorda. Bugungi hozirgi bozorda. Xaridor ham bor. Xaridor ham bor. Telefon qilsa murosa qilaveramiz aka. Xo'p, bo'ldi. O'zingiz nomingiz aka? O'zim nomim. Bo'ldi. Hoja, shuna kapitan ochib qo'ying iltimos. 24 ta tevasda kelishamizmi? Xo'p, bo'ldi aka. Xo'p. Benzinda yursa qaplayveradi. Bo'ldi. 4 ta chotdim, 5 ta. 100 ga. 100 ga 5.5. 5.5 tachada. Atlantika akkumulyatorlari 08 motor rasxati yo'q, ha? Hali kira qilinmagan bunda. Kira qilinmagan, yengil ishga mingan avtomashina. Xo'p, bo'ldi. Joyda. 2003. Bo'ldi aka. Shunga qaling. Shunkalargacha qilganmizmi aka? Shunkasi ham qilingan. Ana bo'lmasa ham eshiklargacha, tomichi, yo, tomi qilinmagan antinani tortsa chiqaveradi. Xo'p, bo'ldi. Ichki savollarni ko'rinishi har doimgidek. Yurgani 596 mingmi? Ashu uzun yurgani. Oyoqdagi lelon qilib poyga tashlangan. Hammasi yaxshi. Ishi ochilib yopilishlar. Haqiqatan zo'r ekan. Bo'ldi. Aka, shu ochdim shikiliga yo ochmanmanmi? Kalit ochamizmi? Lekin bunaqam qilib ko'raman aka mana. Ochiladi. Ana. Xo'p. Ikkita yonli pardasi bu. Zamishni pardalar. Bo'l. Zapaska bo'lolari bor. Sumka qilingan. Orqalargacha polnisi shunga qilganmiz. Dehqondagi olsotaman. Dehqonlardan, egalaridan. Bo'l aka. Telefon raqamingiz aytoringchi? 93 kodi bilan. 631 1116. Telefon qilamiz. Ismingiz nima edi aka? Boburjon. Boburjon akaga telefon qilib narxni olsang kelishimiz mumkin. Xo'p, hurmatli obunachilar, Lada X-Ray'dan so'ragan obunachilarimiz bo'lsa, mana aka, egalaridan ko'rsatib o'tamiz. Aka, yili nechchi edi buni? 2018-yilda ishlab chiqargan. Xo'p, bo'ldi. Kraskalarichi? Kraskasi toza, petnometno tushmagan, ha? Lekin vaqti 40 boshqa qolgan aka bu Habibga. Bo'ldi. Pulich aka buni. 12 ming dollar kelishtirilaveradi, ha? Baho qilishdimi? Yo'q, hali baho qilishmadi. Mo'njal qanaqa aka? Yulida qilib kelishtirib beraveramiz. So'raganlar uchun X-ray. O'zingiz nomingizda muammosi bo'lmaydi aka. Xo'p, bo'ldi. Avtomat korobka, motorlarni ko'rsatinglar aka buni. Xo'p, motorlarni ko'rib turibsizlar, 1.8 motor, gaz o'rnatmaganmiz, benzinda yurganmiz, ha? Benzin. Benzin. Germanskiy. Xo'p, bo'ldi. 100 ga nechta rasxat qilyapti aka? 6.5-7. 6.5-7 ta. Oo, shu zuru. Konditsioner, ABS, akkumulyatorlari hammasi yaxshi bo'ldi. 100 ga 7, 6.5-7. Yumshoq balon, Benz, sakinskani o'zingiz qo'yganmi, aka? Yo'q, zavod. Zavodskoy, ha? Mercedes. O'zi zavodskoy shumka i ichki savollarni ko'rinishi. Xo'p. Shimli poyg'larimiz bor, chexollari ham qadalganmi yo'q o'zinikimi, aka? Qadalgan. Chexol qadaganmiz. Avtomat korobka. Avtomat. Xo'p, bo'ldi. Yurganicha aka buni? 100 ming aka. 100 ming yurgan. Xo'p.
Orkasını artık yıkayalımız mı? Havu. Uzunuz gibi bir kul masa var yine kendimizde. Emre'yi mi Avdi? Gaz orada çıkarak yok. Yani 7 tane süt koyduken bizi. Zapas bulanın içine koç değil. Çünkü sal kıyırı olurken götürüş. Hop, zapas bulanlarımız hepsi şu yerde. Bu da ki. Şimdi yapı uğramız. Telefon kılıçta geliştire uğramız ha? Telefon rakamınızı at onun için? 91. 91. 167. 167. 61-11. 61-11. İsminiz? Mirzaoğlu. Mirzaoğlu takilge telefon kılıp, nah, ne olsam gelişimiz mümkün. Hop. 2018 yılda işler çıkartılgan Cobalt avtomobilden sonra abonacılarımızga, yurttaşlarımızga mahsus buladı Ukrayna'daki insan. Kraskaları kandaydı ki? Kraskası toptazı petnometin oturmaya. Hop oldu. Pülütçü bunu. 9300'den kiliştir beri uğramız ha? Hop oldu. 9300 kiliştir uğramız. Bu hak kılıçtı mı hocam? 89 gibi vermediyiz mi? Muhincanlı uz bilinir durup da. Rovun işkili gel ki. Hop oldu. Bu ekranda telefon rakamlarımız sizi kimi? Yok, onu koymayayım. Onu koymayayım. 90'lı kodu buna. 141-11-01. Telefon kılamız, kilişe uğramız. Şimdi kapatını açıp onu çıkıyoruz böyle ki. Paysası 2 maki. Hop oldu. Motorlarını kurtulup sıla gaz. Unutulgan avtomaşinaga super kondisyoner, hidrolika i ABS falımızdanız. Akıl motorları hamas yakşı. Motorları yam. Yumuşak bulan. Çünkü kılınmagan içki salonları 46.518 kilometre yürgen. O yokta ege lelonum kılıngan. Hop. Salapalarını kekiz payor kıpo gelmez. Hani hoppa. Gazlarımız 90 TL temir gaz zapas bolalarımız ham tushmagan hammasi chotki holatda. Rejim hamno haligi kirlon orasidagi rezinalargacha qo'yilmagan. Xo'p. Telefon raqam attik, ekranda chiqadi. Telefon qilib o'zimiz narx-navosdan kelishimiz mumkin. Hurmatli obunachilar, Nexia X so'ragan akalarimizga ham egalaridan maxsus ko'rsatib o'tamiz. Boshliq buni yilini ichida dedingiz? 2015 yilda ishlab chiqarilgan kraskasi eshigiga alishgan, yangi ko'rinadi. Bitta eshigi alishtirilgan, shopir eshigimi? Shopir eshigi almashtirib tashlangan. Xo'p bo'ldi. Pulini qancha atdingiz aka buni? 7000. Boshqa yerdan atdi aka? 7000 kelishtiramizmi? Kilistiremiz. Bu hak kılıçtı mı? 62. 62 gibi vermediyiz mi? TV'si gibi yürüsetçi. 62 TV'si de kiliştik. Ha bu oldu. Balonlarımız yumuşak balonlarına gene ki. Bu oldu. Yürgenin leki sal kamera oyken 20 bin dediyiz mi ki? 20 bin 140 gitti. Hop motorlarını hazır kursa tamam. Hani bismillahirrahmanirrahim. Hop. 1.6 motor, gaz, unutulgan mashinaga, mana gidravlika, konditsioner, akkumulyatorlar hammasi yaxshi. Shunqa qilinmagan, ichki salonlari, super salon, zavodskoychi holda. Hop, mexanik korobka, meditsinlar ham o'ziniki, akkumulyator bor bu yerda. Yurganini shunday hozir ko'rsatib qo'yay. 20147 km. Ana bo'lmasa. Mashina ishini almashtirgan ekamiz aka. Tashirtir olmaganman, 1 yil bo'ldi olganimga. Tozaga olganman, hozir aynadi ishlayapti. Tozaga olgansiz. Ha, ustalari ko'rib shunday deyshotdi. Xo'p. Mo'jizlar olish niyatlar chiqayotgan durdi aka. 100 lik temir gaz. Mana ekan. Zapas bo'lgan joyda. Telefon qilishsam, murosa qilib kelishtira olamiz, aka. Raqamingizni ayta olasizmi? 94. 94 kodi bilan. 566. 566. 0292. 0292. Ismingiz nima edi? Odilbek akaga telefon qilamiz, narxidan kelishaveramiz. Aka, buni variantichi? Varianti yo'q, narx qarzdorlik beramiz. Xo'p, bo'ldi.